Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Shortikcha ham sizniki? Va bugun 25-aprel. Futbolkani narxi 7000 so'm ekan. Pachka narxi? Pachkada nechtadan? 5 ta? Pachkada 5 tadan bo'lar ekan. Donaga sotyapsizmi? Faqat pachka sotilar ekan. Pachkada 5 tadan ekan. Расцветка si, серый si bor ekan, ko'ki bor ekan. O, bunaqa rangi bor ekan, qorasi ham bor ekan. Necha yoshga tushadi bu? Beshinchi, oltinchi. 5 6 sinfga tushadi. Размер shunaqami? Xo'p. Yaxshi. Shortkichang nechi pul, shortkichalar narxi? 4000 so'm. Aytib qo'yavering endi, kimdir oladida shuni. Ko'rsatsangiz, keyin oladida uni. Uni Ular 3000 so'm. Chiqarib taxlab tashlasangiz, kim oladi? 3000 so'm ekan kichkinarog'i. Xo'p. Buni materiali nima dedingiz? Bular HB. Materiali HB ekan. Xo'p. Nomeringiz bormi? 90lik. 90lik. 056. 056. 28 98. 28 98 ga telefon qilaverasizlar shu mahsulot kerak bo'lsa. Keyin shortkichaga ham shu aytilgan nomerga telefon qilaverasizlar.